bashoratlarga qisman ishonish yoki ishonmaslik har bir kishining o'ziga bog'liq. Har bir inson o'z e'tiqodi, dunyoqarashiga qarab xulosa chiqaradi. Hurmatli kanalimiz obunachilari, bugun men sizning e'tiboringizga doimiy muvaffaqiyatsizliklar 2022-yilda burjlarning qaysi belgilariga qiyin bo'lishi haqida aytib o'taman. 2022-yil Yo'lbars yili homiyligida o'tkaziladigan yangi 2022-yilda qaysi burj belgilariga qiyin bo'lish haqida aytib o'tamiz. 2022-yilda Yo'lbars sigir muchali o'rnini bosadi. Jasur va baquvvat ramzi burj belgilaridan fidoilik va qat'iyatni talab qiladi. Ammo Panteonning ba'zi vakillari buni boshqalarga qaraganda qiyinroq deb bilishadi. Gap shundaki, Yo'lbars yili oldindan aytib bo'lmaydigan isyonkorlik, o'jarlik va hatto xudbinlikka to'la. Shuning uchun agar siz yilning bunday kuchli ramzini g'azablantirsangiz, unda muammolar muqarrar. Yangi 2022-yilda burjlarning qaysi belgilari omadsiz bo'lishini aytib o'tishdilar. Qisqichbaqa burji. Yangi yil 2022-yil Qisqichbaqa burji asablarini tinchlantirish va shijoatni tovutishdan boshlashlari kerak. Burj belgisining biznesi va martabasi qabul qilingan qarorlarga bog'liq bo'ladi. Maqsadlarga erishish uchun Qisqichbaqa burjlari ko'p mehnat qilishlari kerak, ammo yil oxirida Yo'lbars ularning sa'y harakatlari uchun ko'proq mukofotlaydi. Qisqichbaqa burjlari shaxsiy hayotda qiyinchiliklarga duch kelishadi. Buning sababi ishda burj belgisining tiqilishi bo'ladi. Arson burji. 2022-yil arson burjlari uchun qiyin bo'ladi. Chunki ularga ko'p ish tushadi. Munajjimlar bashorati burj belgisiga hamma narsani bir vaqtning o'zida o'z zimmasiga olishni emas, balki bir vaqtning o'zida bajarishni maslahat beradi. Oilaviy hayotda arson burjining butun davri davomida agar burj belgisi takabburlikni tinchitmasa janjal va janjallar kutilmoqda. Bundan tashqari, Yo'lbars yilida moliyaviy yo'qotishlar va qarzlarni to'lash bilan bog'liq muammolar istisno qilinmaydi. Tarozi burji. 2022-yilda tarozi burjlari deyarli har qadamda muammolar va baxtsizliklarga duch kelishadi. Shunday qilib, kasbiy sohada hamkasblar va rahbarlar bilan kelishmovchiliklar ehtimoli yuqori. Yo'lbars yilida burj belgisiga o'z biznesini rivojlantirish qat'iyan man etiladi, aks holda hamma narsa yonib kul bo'ladi. Munajjimlar bashorati shaxsiy hayotdagi muammolardan bashorat qiladi. Sevimli odam o'zini da'vo qilgan odam bo'lmaydi. Va qarindoshlar bilan munosabatlar 2023-yilgacha tarozilarning prinsiplariga sodiqligi tufayli yomonlashadi. Parizoda burji. Yil davomida Yo'lbars Parizoda burjlarini kuch uchun sinovdan o'tkazadi. 2022-yilda burj belgisi ko'tarilishdan ko'ra ko'proq pasayishlarni boshdan kechiradi. Bu holat Parizoda burjini cheksiz xafa qiladi. Munajjimlar bashorati burj belgisiga yangi biznes boshlamaslikni va loyihalarni sarmoya kiritmaslikni maslahat berishadi. Hatto ular muvaffaqiyatli bo'lib tuyulsa ham, yaqin odamlar umidsizlikdan xalos bo'lishga yordam beradi. Siz har doim qiyin vaziyatda maslahat so'rashingiz mumkin. Bugungi videoroliklarimiz shulardan iborat edi.